Shanghay hamkorlik tashkiloti ushbu tuzilma dunyodagi eng yirik mintaqaviy tashkilot hisoblanadi. O'zbekistonning ushbu nufuzli tashkilot raisligi doirasida amalga oshirilgan tashabbuslar Shanghay ruhi tamoyillarini yanada mustahkamlashga xizmat qildi. 15-16 sentyabr kunlari Samarqand Shanghay hamkorlik tashkiloti davlat rahbarlarining navbatdagi sammitiga mezbonlik qiladi. Yilning eng yirik siyosiy va diplomatik forumining maqsadlari navbatdagi sharhimizdan o'rin olgan. O'tgan davrda Shanghay hamkorlik tashkiloti jahon siyosatining muhim subyektiga aylandi. Nufuzli xalqaro tuzilmalar qatoridan munosib o'rin egalladi. Mintaqaviy sheriklik Shanghay ruhi tamoyillari asosida yuksalmoqda. Yangi xavf-xatar va tahdidlarga qarshi turish bo'yicha qo'shma salohiyat mustahkamlanmoqda. Iqtisodiy va madaniy-gumanitar hamkorlik kengayapti. Yana bir jihat, o'tgan davr mobaynida ushbu tashkilot maslahat mexanizmi formatidan keng qamrovli davlatlararo birlashmagacha bo'lgan darajaga yuksaldi. Bu tashkilot doirasida O'zbekiston institutsional rivojlanishi uchun bir qator ahamiyatga ega bo'lgan tashabbuslarni oldinga surgan. Xususan, Shanghay hamkorlik tashkiloti doirasida mintaqaviy aksilterror tuzilmasini tashkil etish tashabbusi bilan chiqdik va buni doimiy o'sha tuzilmasi hozir Toshkent shahrida o'zini faoliyatini olib bormoqda. Yana bir tarixiy voqea bo'lib o'tgan edi, ya'ni yangi a'zolar Hindiston va Pokistondagi dunyo siyosatida, iqtisodiyotida o'z o'rniga ega bo'lgan davlatlar, Janubiy Osiyoning yetakchi mamlakatlarini bu tashkilotga to'laqonli a'zo bo'lish mexanizmini ishga tushgani. Bu ham bir tarixiy voqea. Yana bir tarixiy voqea bu aytish mumkinki, bu Shanghay hamkorlik tashkilotining kengayish doirasida endi ikkinchi to'lqini boshlanayotganini belgisi. Ya'ni Eron Islom Respublikasini bu tashkilotga to'laqonli a'zo sifatida o'zining faoliyatini boshlanishi arafasida turibdi. Endi bu tashkilotga yaqin sharq eshiklarini ochyapti desak, bu ham mubolag'a bo'lmaydi. 21 mamlakatdan iborat Shanghay hamkorlik tashkilotining katta oilasi uch qit'ani, Osiyo, Yevropa va Afrikani qamrab olgan. Shu bilan birga boshqa mamlakatlarning ushbu tuzilma bilan u yoki bu formatda o'zaro hamkorlikka bo'lgan qiziqishi tobora o'sib bormoqda. BMT va uning ixtisoslashgan tashkilotlari va boshqa tuzilmalar tarmog'i izchil kengayib borayotgani Shanghay hamkorlik tashkilotining xalqaro obro' e'tiborini oshirishga ko'maklashmoqda. Hozirgi paytda Arab davlatlari ligasi va boshqa qator ko'p tomonlama tuzilmalar bilan aloqalar yo'lga qo'yilmoqda. Shanghay hamkorlik tashkilotiga a'zo davlatlar iqtisodiyotining umumiy hajmi qariyb 20 trillion AQSh dollarini tashkil etadi. Bu esa tashkilot tuzilgan paytdagidan 13 baravarga ko'p. Tashkilotning makoni dunyodagi eng keng iste'mol bozorini anglatadi. Bugungi kunda SHT a'zolarining umumiy yalpi ichki mahsuloti umumjahon ko'rsatkichlarining qariyb 4dan 1 qismiga yetdi. 2030 yilga borib bu raqam jahon yalpi ichki mahsulotining qariyb 35-40%gacha ortishi mumkin. 15-16 sentyabr kunlari Samarqand shahrida Shanghay hamkorlik tashkiloti davlat rahbarlari ishtirokida navbatdagi sammit bo'lib o'tadi. Bunda chuqur ma'no bor. Ushbu kent qadimdan tarixiy uchrashuvlar va sivilizatsiyalashgan muloqotlar maskani, madaniy-gumanitar o'zaro bog'liqlik va xalqaro savdoni rivojlantirish, yaxshi qo'shnichilikni mustahkamlash ko'prigi bo'lib kelgan. O'zbekistonning 2021-2022 yildagi raisligi nihoyasiga yetishi bilan birgalikda mintaqamiz mamlakatlari aholisining taqdiriga taalluqli bo'lgan dunyo geosiyosatini kun tartibida katta ahamiyatga ega sammit bo'lishi kutilyapti. Dunyo axborot makonida bo'lajak uchrashuvlarga e'tibor juda ham katta. Bu tashkilot doirasida O'zbekiston nafaqat xavfsizlik sohasida tashabbuslar ko'rsatdi, balki bu tashkilot doirasida iqtisodiy, transport logistikasi, madaniy, gumanitar aloqalarni yo'lga qo'yish, uni rivojlantirish, bu tashkilotga a'zo bo'lgan davlatlarning xalqlarini o'rtasidagi madaniy almashuvlar uchun yangi bir sharoitlar yaratish, turizm oqimini ko'paytirish, sanoat kooperatsiyasi bo'yicha, ya'ni SHT davlatlarini sanoat kooperatsiyasini yo'lga qo'yish, uni rivojlantirish masalalari bo'yicha, bu tashkilotga a'zo bo'lgan davlatlarning tadbirkorlari o'rtasidagi o'zaro aloqalarni bir rivojlantirish, jadallashtirish, ularga keng imkoniyatlar ochish yuzasidan ham bir qator tashabbuslarni amalga oshirdi va olg'a surilgan tashabbuslar soni 54 taga yetdi. Va ulardan ko'pi amalga oshdi va hayotga tatbiq qilindi. Bu tashkilotda eng asosiy ustuvor prinsip bu o'zaro bir-birini manfaatlarini hurmat qilish, inobatga olish va teng huquqlik prinsipi. Va uchinchi eng asosiy bularni birlashtirib jipslashtiradigan qoida bu qaror qabul qilishda konsensus prinsipiga amal qilayotgan, ya'ni tartibiga. Tashkilotni jozibadorligi hozirgi geosiyosiy davlatlar bir-biriga aytaylik qarama-qarshiligi ochiqchasiga yuzaga chiqib, qurolli to'qnashuvlar darajasiga kelib qolgan vaqtda bu albatta dunyoni boshqa
mintaqalardagi joylashgan davlatlar uchun ham bu tashkilotga a'zo bo'lishga intilishga va mana bu o'sha qudratli davlatlar bilan aytaylik muzokaralar maydonida teng huquqqa ega bo'lgan holda muzokara olib borish, muhokamalar qilish, kun tartibidagi masalalarni birgalikda yechish, bu muammolarni birgalikda hal qilishga imkoniyat yaratyapti. Mana shu jihatdan bu tashkilotning jozibasi kundan-kunga oshib boryapti.